Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ovoz bormi? Meni eshityapsizlarmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum azizlarim, yozib yuboringlar. Ovoz bormi? Eshityaptimi? Juda ham xursandman. Katta rahmat azizam. Ovoz bor, ovoz bor. Demak, biz hozir va'da berilgandek o'quvchim bilan bo'ladigan prямой efirga yig'ilyapmiz. Bugun men uchun juda ham xursand kun, chunki mening yana bir o'quvchim o'zining g'alabasi, o'zining erishgan natijalari, o'zining qozongan pog'onalarini aytib beradi, ya'ni meni xursand qiladi, chunki bu o'quvchim bugungi kunda O'zbekistonda oldi psixologlardan biri bo'lib, insonlarga yordam berib, o'z mehnatini ayamasdan konsultatsiyalar o'tkazib, diagnostikalar qilib, insoniyatga yordam berib rivojlanish va ulg'ayishga o'z hissasini qo'shib bormoqda. Ya'ni yaxshilik yo'lida yana bir yaxshi inson. Shuning uchun men juda ham xursandman va hozir mana shu o'quvchim mening kelajak insonlari akademiyamni ko'pdan ko'p kurslarida o'qib yakunlagan o'quvchim Jahongir Ahmadov o'zining g'oliblik qadamlari, g'oliblik sirlari nimadan boshlagan, qanday erishdi, qanaqa qilib bunday chiroyli natijaga chiqdi va mana shu natijalari bilan bo'lishadi azizlarim sizlar bilan. Va hozir Jahongir, shu yerdamisiz? Jahongirni kutamiz. Xo'p, 27 посмотреть запрос deyilibdi. Biza Jahongir bu. Mashinaning ichida efir olib boryapman, chunki yo'lda bo'lib qoldim, lekin efir olib borishimga bu xalaqit bermaydi. Ko'rib turganingizdek hammasi a'lo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Jahongir, qanaqasiz? Sonlar yaxshimi? Rahmat. Ko'rganimdan xursandman sizni. Rahmat, sizni ham ko'rayotganimdan juda xursandman. Sonlar yaxshimi? Rahmat. Jahongir, Munisa menga aytib berdi sizni natijalaringizni. Juda ham eshitib xursand bo'ldim. Haqiqatdan ham juda ajoyib natijalarga chiqibsiz. Men ham qiziqayotganiga ishonaman. Bizning Art Intuitsiya kursimizda o'qib, insonlarga 100% to'g'ri diagnostika qilib va yana konsultatsiyalar o'tkazib yordam beryapsiz ekan. Juda ham mijozlaringiz xursand. Mani qulog'imga yetib keldi. Sizdan diagnostika olgan mijozlar, sizdan konsultatsiya olgan mijozlar juda ham xursand. Shuning uchun nima bo'ldi? Qanday qildingiz? Bunaqangi kuchli intuitsiya sizda Art Intuitsiya kursimizga kelishingizdan oldin bormidi? Nima bo'ldi? Qani gapirib bering menga. Xo'p, endi ilk marotaba gapiradigan bo'lsam, intuitsiya bu juda ham zo'r inson uchun berilgan Alloh tomonidan tuhfa hisoblanadi. Endi birinchi marotaba sizni kuzatganimda kanal telegramlaringizni menga yoqqan, birinchi navbatda dars berish uslubingiz va darslarni olib borishingiz, undan keyin qiziqib oxiri qatnashishga qaror qilganman kurslarga. O'sha qaror qilganimdan hech qachon men afsuslanmayman va bu yerda bizani kuzatib turganlarni hammasiga tavsiya qilaman aynan kurslarda o'qib, o'z ustida ishlashni. Xo'sh, birinchi marotaba Art Intuitsiya adashmasam 2 da ishtirok etganman. Art Intuitsiya 3, tabiblik, yana boshqa kurslarda tinimsiz ravishda o'qib kelaman. Intuitsiya haqida gapiradigan bo'lsam, bu kursga kelishdan oldin menda intuitsiya bo'lgan, lekin bu intuitsiyani qanaqa qilib to'g'ri yo'nalishda shakllantirish, qanday qilib insonlarni, deylik, holatini diagnostika qilish, deylik, o'zimizni hayotim qaror qabul qilish ishda ikkilanish paydo bo'lganda, mana shu vaziyatlarda qanday qilib to'g'ri qarorlarni qabul qilishni bilmasdim kursga kelishdan oldin.
Kursga kirganimdan keyin bilimlarni oldim, maxsus o'sha texnikalar qildik, juda ham ajoyib uslubda darslarni olib bordingiz va mana shu darslarni amaliyotini qilganimdan keyin sekin-astalik bilan menda intuitiv bilimlar anchagina kuchaydi, intuitsiyam ham o'ziga yarasha kuchli darajaga chiqdi. Hattoki imtihonlarda ham bemalol imtihonlarni topshiradigan darajaga chiqdik o'sha darsi yakunlarida. Esimda bor, imtihonlarni a'lo darajaga topshirgan edingiz. Haqiqatdan ham qoyil qolgandi. Hatto esimda bor, men ishonmasdan sizga esingizda bo'lsa o'zimni tanishlarimni yuborgan edim. Ya'ni shu darajada go'zal natija bo'lgan edi sizda. Esingizda bo'lsa lichkangizga ham murojaat qilib qarab qo'ying degan edim. Chunki haqiqatdan ham men uchun muhim har biringizni natijangiz va siz umuman 100 ball desam xato qilmayman. Jiddi chiroyli o'tkazgan edingiz. Qanday bo'ldi? Texnikalarni bajarayotganda, darsliklarda qanaqa bo'ldi? Aytib berasizmi? Qiynalmadingizmi dars vaqtida? Yo'q, men masalan darsliklarda unaqa qiyinchilik sezmadim. Nimaga? Chunki darsliklar unaqa cho'ziladigan dars emas. Deylik, hammasi sodda, oson, yengil o'rgatilyapti. O'shaning uchun ham menga darslaringiz ma'qul kelgan. Hozirgi kunda o'zim ham dars beraman, o'quvchilarga bilim beraman. Xuddi o'sha taktikadan foydalanaman. Masalan, deylik, informatsiya juda ko'p. Informatsiyani hajmini kichraytirgan holatda tez, oson, yengil qilib o'quvchilarga beraman. Bu taraflama sizdan ancha bilimlarni olib, o'zlashtirib hozirgi kunda Allohga shukr yaxshi darajadamiz. Endi mashqlarga keladigan bo'lsak, men hech qanaqa qiyinchilik sezmadim. Qaytanga energiyam anchagina oshgan mana shu mashg'ulotlarni bajargandan keyin o'zimga ishonchim ham hozirgi kunda 100 desam bu xato bo'ladi, 1000%ga oshgan. Bemalol insonlarga dars bera olaman, bemalol konsultatsiyalarda ishlay olaman. Plus har taraflama kurs qulay, narxiga arziydi. Hattoki 2-3 barobar yuqori narx bo'lsa ham bu kurslar arziydi. Chunki ichida berilayotgan bilimlar shunchaki zo'r. Men o'zim ham kurslarda bekordan bekorga qayta o'qimayman. Sizning kurslaringizda muntazam tarzda qaytadan o'qishimning sababi har doim yangilik bor, yangi ilmlar qo'shiladi va soddaligi menga juda ham ma'qul keladi kurslarni. Asosan shu. Katta rahmat. Lekin siz haqiqatdan ham tirishqoq o'quvchilarimizdan birisiz. Haqiqatdan esimda bor, birorta darsni qoldirmas edingiz. Hamma vazifalarni o'z vaqtida bajarar edingiz va ayni mana shu bo'ldi sizni g'alabangizni siri deb o'ylayman, to'g'rimi? Albatta, lekin endi avvalambor insonning ustozi bo'lishi kerak. Agarda insonning ustozi bo'lmaydigan bo'lsa, qaysi yo'lda ketayotganligini to'g'ri bilmaydi. Endi meni ustozim bo'lganligingiz uchun ham to'g'ri yo'lda yo'naltirdingiz bizni, ancha bilimlarni berdingiz. I darslarda, masalan deylik, dars berish jarayoningizda o'ziga yarasha qattiqqo'lligingiz ham bor. Masalan deylik, o'quvchilarga yaxshigina qattiqqo'llik bilan kerak paytda motivatsiya berib, kerak paytda g'olib chiqishi uchun motivatsion so'zlaringizni ayamaganingiz uchun ham hozirgi kunda men o'ylaymanki, o'quvchilaringiz juda ham zo'r natijalarga chiqyapti. Shularning ichida men borligimdan ham xursandman albatta. Ajoyib, katta rahmat, boringizga shukr sizlar. Qarang, darslik jarayonida mana diagnostika qilayotganingizda siz haqiqatdan 100% to'g'ri diagnostika qilasiz. Buni men ko'p marotaba ko'rdim. Diagnostika qilayotgan vaqtingizda boshida, boshlang'ich etaplarda qiyinchilik bo'lmadimi? Boshlang'ich etaplarda birozgina endi bilimim yetishmaganligi uchun sal ishonchsizliklar bo'lgan, lekin o'sha paytda darslarda hozir eslataman sizga, aytadigan bitta gapingiz bor edi. Eng kichik natijani bo'lsa-da o'zingizlarga ko'rsatinglar, ongingizlarga degan gapingiz. O'sha gapdan men keyin amaliyotda qo'lladim o'sha so'zni. Eng kichik natijalarimni o'zimga ko'rsatishni boshladim diagnostika jarayonlarida. O'shandan keyin ishonchsizliklar avtomatik tarzda bartaraf etildi. Bu birinchi natija. Ikkinchidan bo'ladigan bo'lsa, darslaringizdan men ko'rdim keyingi patoklarida o'sha ishonchsizlik deylik qanaqadir bloklar bo'lsa intuitsiyada ham intuitsiya kursida ham o'sha bloklarni yechadigan maxsus texnikalarni berganingizdan keyin avtomatik tarzda ishonch yanada kuchayib ketgan. Hozircha bunaqa menda muammolar yo'q. Bu yog'iga bilimlarni yanada kuchaytirish uchun yana Art Intuitsiya 6ga ham qo'shildim. Xudo xolasa yana davom etamiz bilim olishda, yangiliklarni olishda xudo xolasa. Juda xursand qildingiz, chunki bu safar Art Intuitsiya 6da eski o'quvchilarimizdan faqat siz emas, yana qo'shilishgan, chunki ular bu yerda yana yangi bilimlar borligini eshitishib, ular ham qo'shilishdi, yana o'qiymiz ustoz deb. Men juda xursandman, chunki doim rivojlanish va ulg'ayish juda ham yaxshi. Mijozlar bilan ishlagan vaqtingizda, konsultatsiyalar o'tgan vaqtingizda qanday bo'ldi? Qanaqa bo'ldi? Natijalaringiz qanday bo'lyapti? Gapirib berasizmi? Xo'sh, konsultatsiya masalasiga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda to'g'risini aytsam, konsultatsiyaga
Navbatga yozib qo'yadigan bo'ldim insonlarni. Chunki deyarli vaqtim ham yetishmayapti. Ko'pchilik inson yoziladigan bo'lgan kurslarimizga, konsultatsiyalarga. Endi shu olgan bilimlarimni konsultatsiyada qo'llaganman ancha muncha va xudoga shukur mana qarzdorlik bo'yicha keladiganlar bor, yana boshqa muammolar bo'yicha kelib, mana shu bilimlardan keyin, amaliyotlarni berganimdan keyin yaxshi natijaga chiqqan o'quvchilarimiz juda ko'p. Masalan, hozirgi kunda tinimsiz kurslar ochyapmiz, kanallarimizda e'lon beryapmiz, darsliklar beryapmiz. Xullas, mijozlar bilan ishlaganda, insonlar bilan ishlaganda sizdan olgan texnikalarimni ham amalda qo'llashim asnosida natijalarim hozirgi kunda juda zo'r va o'quvchilar qayta-qayta kurslarimizga yozilishyapti va men unaqa nima desam ekan, intuitiv bilimlarimni reklama qilmayapman deyarli. Reklama qilmayman, chunki darsliklar davomida siz aytgan gapingiz bor, siz o'zingizni ishingizni ustasi bo'ling, siz o'zingizni ishingizda eng zo'ri bo'ling. Odamlarni o'zi topib keladi, siz degan gapingiz bor. Xuddi o'sha gapga amal qilgan holatda men reklama qilmayman. Allohga shukr, o'zlari kelib mana bilimlarni olishadi. Ustozingiz kim deganda bemalol maqtanib, mana ustozimiz Taliya Xalaba deb har doim efirlarda aytib kelaman. Katta rahmat. Qarang, Jahongir, mana hozir o'zingizni darslaringizni, texnikalaringizni o'tib, o'zingiz ustoz darajasidasiz-da, lekin men sizni eslayman, bizlarni Art Intuitsiya kursimizga boshida kelgan vaqtingizda hali baribir eplolarmikan, men qilolarmikan, men degan ikkilanishlar bo'lgan edi sizda. Lekin shunga qaramasdan mana eplaldingiz, qilaldingiz, sizni o'quvchilaringiz hatto aytishadi, sizni mijozlaringiz yetkizib kelishadi, ajoyib go'zal natijalarni, sizdan olgan natijalarni yetkizib kelishadi. Va agarda sir bo'lmasa, mana shu kurslarda o'qib, bugungi kunda oldingidan daromadingiz oshdimi? Yaxshi daromadga chiqoldingizmi? Kursda mana shu o'qigan kurslarga sarflagan pullaringizni chiqara oldingizmi? Kursga sarflagan pulimni bir necha barobar desam bu yolg'on bo'ladi. 10-20 barobar chiqarib oldi desa bemalol adashmagan bo'laman. Chunki bu yerda mani maqsadim bu yerda daromad qilish bo'lmagan. Chunki men har doim oldimga birinchi navbatda o'sha yangi ilmlarni olishni maqsad qilib qo'yganman. Har doim shu bo'lgan maqsadim. Lekin baribir daromad tarafi ham bo'ladi. Mana shu kurslarni egallaganimdan keyin, bilimlarni, praktikalarni qilganimdan keyin hozirgi kunda daromadlarim 10 uzog'i 20 barobargacha oshgan va bu jarayon uzluksiz tarzda davom etyapti. Men nima deyman, ikkilanib o'tirganlarga, qo'rqayotganlarga deylik, bo'ladi insonda. Masalan deylik, biron bir yangilikni qabul qilayotganda qo'rqadi, ikkilanadi. Ikkilanayotganlarga mana men o'zim tirik misolman, natijalarim misol, o'quvchilarim misol. Qo'rqmaslik kerak, bilimdan olish kerak, chunki agarda bilim uchun, ilm uchun harakat qilinmasa, bitta joyda agar to'xtab qoladigan bo'lsa, inson hech qanaqa hayotida o'zgarish bo'lmaydi. G'alaba qozonish uchun sizda ham gapingiz bor, doimiy tarzda muntazam harakatda bo'lish kerak deb va inson mana shu bilimlarni olib, amaliyotda qo'llab, o'ziga ishonsa bo'ldi, hamma narsani eplasa bo'ladi hayotda. Albatta, albatta. Juda to'g'ri gap gapirdingiz va hozirgi kunda juda ko'p insonlar rivojlanish yo'lida, juda ko'pchilik rivojlanyapti. Insonlar intuitsiyani ancha tushunishyapti. Intuitsiya bu endi bir vaqtlar boshida esimda bor tushunishmas edi. Buni turli xil yomon ma'noda his o'ylashar edi intuitsiyani va hozirgi kunda intuitsiya hatto institutlarda o'rgatilyapti. Hatto mana chet ellarda korporatsiyalarga ishga olishda ham intuitsiya qo'llanilyapti. Ya'ni intuitsiyasi kuchli odamlar yuqori daromadga ishga olinishyapti. Bugungi kunda bu juda ham rivojlanyapti va mana siz o'zingiz bizni kurslarimizda o'qidingiz. Yana bitta sizga savolim, endi obunachilarni savolini aytayapman-da sizga. Mana siz o'zingiz o'quvchimiz bo'lib, nima deysiz? Bizani kurslarimiz ichki intuitsiyami yoki bo'lmasam Taliya Xalaba magiyani o'rgatadimi? Yo'q. Taliya Xalaba magiyani o'rgatmaydi. Intuitsiya bo'yicha kuchli bilimlarni o'rgatadi. Hech qanaqa bu yerda magiya yo'q. Bu insonga, men darslaringizda juda ham bir eslab qo'ygan joyim bor. Insonga Alloh tomonidan berilgan tuhfa, sovg'a bu intuitsiya. Mana shu sovg'ani ishlatishni o'rgatasiz. To'g'ri ishlatishni,
mana bu hayotiy masalalarda qanday qo'llashni o'rgatasiz. Bu yoqda hech qanaqa sehr yo'q. Shunchaki to'g'ri struktura bilan kuchli ustozdan bilim olish kerak, bo'ldi, amaliyotda qo'llash kerak. Masalan, men o'zim ham psixologiya yo'nalishi bo'yicha oliy o'quv yurtlarida ham o'qiyman. O'quv yurtida o'qiganimizda ham u yerda bunaqa bilimlar chuqurlashtirilmagan. Sodda bunaqa yengil bilim yo'q. Chunki ular ilmiy tarafdan juda ham bir chuqurlashtirilgan bilimlarni berishadi, lekin bu darajada men sodda bilimlarni olmaganman. O'shaning uchun ham intuitsiyani o'rgatasiz, hech qanaqa bu yoqda sehr, hech qanaqa magiya yo'q. O'shaning uchun endi bilmagan insonlar balki magiya deyishi mumkin, ammo intuitsiya bu, yana aytaman, Alloh tomonidan bizga berilgan tuhfa va buni har bir inson ishlatishi, bilishi kerak va o'rganishi shart va lozim hayoti davomida. Men xuddi shunday deyman-da, mana esingizda bo'lsa meni gaplarim, mana bizni qo'limiz bor, bizni oyog'imiz bor, lekin biz qo'limiz bu bo'lmaydi, qo'limiz yomon yoki oyog'imiz yomon deb uni ishlatmasak nima bo'ladi? To'g'rimi? Ya'ni nogiron bo'ladi inson, qo'lini ishlatmasa, oyog'ini ishlatmasa. Xuddi shunday bizga Alloh tomonidan intuitsiya berilgan, chuqur intuitsiya berilgan va biz buni ishlatmasak biz yarim insonmiz, chala insonmiz. Qachonki biz intuitsiyamizni kuchli ishlatishni boshlasak, shunda biz butun bo'lamiz. Chunki bu haqiqatdan ham tuhfa va hozir juda chiroyli qilib buni o'zingiz tushuntirib berdingiz. Katta rahmat sizga. Jahongir, mana hozir turli xil o'ylovlar bilan o'ylab o'tirib, kurs narxi qimmat deb o'ylab o'tirganlarga nima degan bo'lar edingiz? Xo'sh, hozir bu savolingizdan keyin o'zim xayolimga birinchi marta sizni kursingizga qatnashish paytim keldi. O'sha paytda ham menda ham xuddi shunaqa fikrlar bo'lgan. Voy, bu kursga qatnashsam, ertangda natijaga chiqolmasam nima bo'ladi? U paytlar bu darajada dasturlarni tushunmasdim, bu darajada o'z ustimda ishlamasdim. O'sha paytlar ikkilanardim, lekin ichimdagi ovoz qatnash degan fikrni berganidan keyin qatnashish ishtiyoqi yondi va oxirida o'sha kursga qatnashib bilimlarni oldim. Va ikkilanish bu shunchaki boya efirni boshida aytganimdek, inson biron bir yangilikni olayotganda qo'rquv bo'ladi, xuddi shunaqa jarayon. Lekin ikkilanmaslik kerak, kursga qatnashish lozim. Chunki natijalar berib borilyapti, natijalar e'lon qilinyapti. Bitta manda emas, juda ham ko'plab insonlarda natija bo'lgan. Mana men kursdoshlardan juda ko'pchiligini eslayman. Deyarli 90% o'quvchilarda natijalar zo'r bo'lgan. Biz o'qigan kurslarda hammasida. Masalan, deylik, men faqatgina Art Intuitsiya 5 ta o'qimadim, qolgan hamma deyarli intuitsiya kurslarida o'qidim. Hammada deyarli 90% ga yaqin natija zo'r bo'lgan hammasida. Bu yuqori natija. O'shaning uchun ikkilanib o'tirish kerak emas. Hozir payti, imkoniyat. Mana shu imkoniyatdan foydalangan holatda bu bilimlarni olish kerak va bilimlarni amalda qo'llab chiroyli natijalarga erishish kerak. Katta rahmat sizga. Juda xursand bo'ldim siz bilan hozir suhbatlashib. Katta rahmat sizga. Men yana va yana va yana va yana katta cho'qqilarni zabt etishingizni tilayman. Doim faxrlanib, orqangizdan mag'rurlanib yurayin, ilohim. Katta rahmat sizga, Jahongir. Sizga ham rahmat. Mana shu bilimlarni bizga chiroyli qilib yetkazib berayotganingiz uchun, qimmatli vaqtingizni ayamasdan shu bilimlarni insonlarga yetkazib berayotganingiz uchun men rahmat aytaman. Yana bir marotaba aytamanki, hozir imkoniyatdan foydalaninglar va o'z ustingizda ishlanglar hamda zo'r natijalarga erishinglar. Hammaga tilagim shu. Katta rahmat. Katta rahmat. Azizlarim, mana ko'rib turganingizdek, bizning o'quvchilarimiz doim yuqori natijaga chiqishadi va bugungi kunda O'zbekistonda oldi psixologlari, ya'ni O'zbekistonda zo'r ishlayotgan, katta natijaga chiqqan va insonlarga yordam berib yurgan psixologlar, amaliyotchilar, ruhshunoslar, ular mani o'zimni o'quvchilarim bo'lishadi. Buni sababi ular olgan chuqur strukturada olingan bilim soddalashtirib, maksimal soddalashtirib, ularga yetkizdirib bera olishimizda. Ya'ni bu bizni mahoratimiz, bu mening mahoratim hisoblanadi. Shuning uchun kurs jarayonida hech qanday qiyinchilik bo'lmaydi. Chuqur bilimlar sodda tilda tushuntirilgan va bu yerda yana qaytarib o'taman, hech qanday sehr yo'q, hech qanday magiya yo'q. Qattiq struktura orqali intuitsiyani rivojlantirishga qaratilgan darsliklar qadam-qadam struktura bo'yicha berib boriladi va siz mana shu biz aytganimizni
qadamma qadam bajarsangiz ajoyib natijaga chiqasiz inshaalloh. Azizlarim, eslatib o'taman, ertaga 1-avgust narxlar ko'tariladi. Hali bugun ham yozilib, chegirma narxda yozilishingiz mumkin, lekin ertaga 1-avgustdan narx ko'tariladi. Shuning uchun shoshiling. Agarda hozir qalbingizga quloq soling, agarda qalbingiz hozir, intuitsiyangiz hozir sizga o'qish kerak desa, ikkilanmasdan o'qinglar. Ikkilanmasdan keling, o'qing, siz ham insonlarga yordam bera oladigan darajada intuitiv konsultant, ya'ni intuitolog darajasiga chiqing. Meni o'quvchilarim bugungi kunda O'zbekistonda intuitiv konsultantlar, ya'ni intuitologlar, ular insonlarga konsultatsiyalar o'tkizdirib, ularga diagnostikalar qilib, maslahatlar berib, yordam berishyapti. Mana o'quvchim o'zi aytgandek, 20-30 barobariga chiqarib olgan biz kursga to'lagan pulni deb. Shuning uchun siz yaxshi bilim uchun pul to'layapsiz, kuchli bilim uchun pul to'layapsiz. Yaxshi, kuchli narsa hech qachon arzon turmagan, to'g'rimi? Va buni sababi, bu ya'ni buni isboti, tasdig'i bizning o'quvchilarimizning natijasi bo'ladi. Shuning uchun siz sifatsiz bilim olishingiz mumkin, arzon va sifatsiz va u bilim sizni natijaga olib chiqmaydi. Yoki bo'lmasam, sifatli va sal bo'lsa ham o'z narxiga ega bilimni olsangiz, shunda natijangiz ham go'zal bo'ladi, azizlarim. Barchangizni Art Intuitsiya 6 kursimda kutib qolaman. Art Intuitsiya 6 kursimda uchrashguncha azizlarim, salomat bo'linglar.